Assalomu alaykum, hurmatli Munhaus obunachilari. Bugun sizlarga tanishtiradigan hovlimiz sotiga katta, narxi esa hamyonbob. Manzilimiz Bektemir tumani, Vodnik Majnuntol mahallasi. Umumiy maydoni 6 sotik, 4 ta xonadan iborat bo'lgan hovlimizni mana oldi fasadini ko'rib turibsizlar. Oldida ham mana zelenoy zona, ogorod, mana manzarali archalar ekib qo'yilgan. Kirishimiz mana o'rtada kalitka eshik hamda mana darvoza bo'ladi. 6 sotikdan tashqari bu yerda mana burchakda 4 sotikli zahvat ogorodi bor mana. Bu 6 sotikdan tashqari mana. O'sha Vodnik katta trassasidan 1,5 kilometr kirganingizda shundan yaqin. Mana oldi fasadlarini ko'rdinglar. Ana endi ichkarisi bilan tanishamiz. Qani ketdik. Mana hovlimizni ichkarisiga kirib oldik. Hovliga kirganingizda bemalol 3 ta mashinagacha parkovka qilsangiz bo'ladi, chunki hovlimiz kengina. Yoki mana shu etagiga 2 qavat yoki 1 qavat imorat solsangiz bo'ladi. O'zingiz ko'rib turibsizlar, mana joy kengina. Bu yerda yurganingizda mana o'rtada bitta ogorod keladi. Ogorodlarimizga manzarali, mevali daraxtlar ekilgan. Mana bu orqasida ham kattagina ogorod bor, mana ko'rib turibsizlar. Yeridan unumli foydalansangiz bo'ladi. Mana bu burchakda kladovka, o'rtada mana hojatxona bitta, bu yerda kattagina bitta yoki oshxona qilib qo'yasizlar, yoki bitta katta kladovka qilib qo'ysangiz bo'ladigan joy bor. Bu yer mana o'rtaga tapchan, stol, yozda o'tiradigan joy qilib qo'ysangiz bo'ladi. Hovlimiz kengina. Ana endi kelinglar, ichkari bilan tanishamiz. Kirganimizda kengina hol keladi. To'g'rida zal, o'ng qo'lda esa kuxna. Kelinglar kuxnadan boshlaymiz. Mana kuxnamiz. Kuxnamiz kengina, kuxnada ham bemalol o'tirsangiz bo'ladi, ko'rib turibsizlar. Uglovoy mehki divanlar qilib qo'yilgan. Zalga kuxnadan ham chiqsangiz bo'ladi. Ana endi zalning kengligiga bitta e'tibor berib qo'yasizlar. Zal juda ham kengina. Mana ko'rib turibsizlar. O'zi bu kottejlarimizni xalqimiz biladi. 1,5 g'ish, pishgan g'ishdan qurilgan, patologlari 3-30, mana ko'rib turibsizlar, baland patologlari. Mana zalimizni ko'rdinglar, kengina. Umumiy hisobda hovlida 3 ta sanuzel bor. Bittasi roditelskiy spalnyaning ichida, bittasi mana umumiy sanuzel. Hamma sharoitlar qilingan. Bitta sanuzelimiz boy etib o'tgandek tashqarida. Bu yerda mana 3 ta spalnya bor. Bu yerda mana roditelskiy spalnya hamda uni ichida sanuzel mavjud. Bu yer o'rtada detskiy spalnya bor. Mana bu yerda ham detskiy spalnya. Eslatib o'taman, hovlimiz Bektemir tumani, Vodnik Majnuntol mahallasida joylashgan 6 sotik 4 ta xonadan iborat. Fikr mulohazalarni kommentariyada qoldiringlar, videomizga bitta like bosib qo'yasizlar, uy egalarini telefon raqamlarini qoldiramiz, narxlarini ham qoldiramiz. Qiziqqanlar bemalol telefon qilinglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Rahmat.